mavzuyimiz ta'lim va tarbiya. E shu maktabinga borma, shu ertalab kechki borsang ham birinchi mana bu ishingni qilvagin, bu degan bar ota-onalar bor. Oxirgi marta men ota-ona bo'lib qasam, o'g'limga yaxshi kitob olib, mana shuni o'qib berdim. Dars jarayonlariga umuman aralash bo'lmaydi, o'qituvchilar faoliyatiga ham aralashilmaydi. Unaqa vazifalarimiz yo'q, unaqa maqsadimiz ham yo'q. Hozirgi umumiy o'rta ta'lim maktablari bilan bo'layotgan ushbu hamkorlikka ham ijobiy yondashishimiz kerak. Milliy gvardiya organlarini, ota-onalarni javobgar qilish maqsadi yo'q. Lider bo'ladimi o'sha? Bu boshqa aytganingizdek, boshqa taraflar yomonlik tomonidan liderlikni yaxshi taraflikka yo'naltirish kerak. Sport bo'lsa sport, o'qish bo'lsa o'qishga. Yoshlar bizning kelajagimiz. Ular ertaga o'qishga kechga qolsa, ertaga o'zini ishiga ham shunaqa befarq yetishmasligini hozirdan tarbiyalashimiz kerak. Tartib bo'lgan joyda albatta taraqqiyot bo'ladi. Tarbiyani ota-ona uyida berish kerak. Ta'limni ustoz berishi kerak. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Jamiyat hayotda turli dolzarb masalalarga shu huquqiy tahlil asoslar bilan o'rganib, ishlarga o'zimizni tushuntirishimiz, to'g'ri tushuntirishimiz berishimiz kerak. Bugungi mavzuyimiz ta'lim va tarbiya, maktab o'qituvchi, o'quvchi va ota-ona. Kim nima uchun mas'ul, o'zi chegaralar qayerda degan mavzuda chaqirgan mutaxassislarimizdan tanishtirib o'tsak. Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi bosh mutaxassisi Jamoliddin Fozilov, Milliy gvardiya boshqarma boshlig'i Zafar aka Alimov, Ijtimoiy himoya milliy agentligi bosh mutaxassisi Farhod Kamilov va bevosita shu mavzuyimizga aloqador Nargiza opa Karimova, Yunusobod tuman 51 maktab direktori. Birinchi navbatda shu mavzudan kelib chiqadigan bo'lsak, mana oxirgi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalyapti, maktablarda davomat masalasi kelib ketishlar, ko'plab o'sha davomat nazorat qilish, maktabdagi ta'lim tarbiya masalasini endi Milliy gvardiya nazorat qiladimi, aynan nimaga jalb qilindi, maktablarda o'zi holat qanday, bu masala endi ko'tarilgan yangilikmi, oldindan bor edimi, shu masalalarga qisqacha boshlasak. Muhtaram prezidentimiz 5-fevral kuni o'sha ijtimoiy soha xodimlari bilan o'tkazgan yig'ilishda narsani aytib o'tdilar. Bu ham bo'lsa, bugungi kunda Ichki ishlar vazirligi tasarrufida faoliyat yuritayotgan 2000 ta o'sha inspektor psixologlarni Milliy gvardiya tarkibiga o'tkazish va ularga asosan o'sha maktablarga borib, misol o'quvchilar davomatiga maktab rahbariyati, jamoatchilikka ko'maklashish masalasi ko'rilgan. Bugungi kunda holat qanday bo'lyapti? Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'p nima qilamiz. Bu masalada yana bir savollar tug'ilyapti. O'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda berilgan o'sha jazo turlari qaysi ko'rinishda bo'lishi kerak, nima bo'lishi kerak, qanaqa bo'lishi kerak? Bitta narsani hurmatli ota-onalarimiz misol men o'ylardim, ongli ravishda bu narsani tushunish kerak. Ertalab meni ham farzandim yoki navaralarim men maktabga chiqib ketdim desa-da, shu bilan qaysidir bir o'quv haligi kursigami yoki qaysidir bir kompyuter xonasiga borsa yoki ko'chada day deb yana qanaqadir bir jinoyat sodir etadigan bo'lsa agar, albatta bu nafaqat o'sha ota-onaga yoki maktabga, butun jamiyatga bir xavf tug'diradigan narsa. Mana shu holatlarni oldini olish uchun ham bugungi kunda mana o'sha Milliy gvardiya tasarrufidagi inspektor psixologlarimiz yoki mana yaqindagina Respublika mahallalar uyushmasi tomonidan ham biz o'zimiz borib shu mahallalar uyushmasi bilan gaplashdik. Bugungi kunda ta'lim muassasalarini o'sha mahallalar bilan hamkorligi yoki mahalla yettiligi tomonidan olib boriladigan ishlar, birinchi navbatda mahalla raislari ham o'sha yig'ilishda ham aytib o'tildi bu narsa, borib maktabdagi davomatni, mana misol Milliy gvardiyani vakillari yoki ta'lim tashkilotlarini rahbarlari, vakillari bilan birgalikda o'shani nazoratini olish masalasi ham ko'tarildi. Undan keyin ham bu narsa amalga oshirilib ketaveradi. Savol bo'lishi mumkin, shu paytgacha haligi bu narsaga e'tibor berilmasdimi? Yo'q, e'tibor berilardi. Lekin oxirgi paytlarda shunaqa holatlar bo'ldiki, surunkali darsga kelmaydigan o'quvchilarimiz, hech qanday sababsiz darsga keladigan o'quvchilarimiz yoki kelib bitta dars o'qib, keyin yana borib o'zini misol ko'chada
bemaqsad yurgan o'quvchilarimiz soni ko'payib ketgandan keyin biz o'sha mana hozirgi kunda birgalikda Milliy gvardiya inspektor psixologlar yoki o'sha mahalla fuqarolar yig'ini raislari, u yerdagi yoshlar bilan ishlaydigan yoki hokim yordamchilari, xotin-qizlar faollari, mana shular bilan birgalikda o'sha profilaktika inspektori o'quvchilarni kelib ketishi, nafaqat kelib ketishi, o'sha darslarga ishtiroki borasida shunaqa bir to'xtamga kelib, hozirgi kunda bu amalga oshirilyapti. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligining bu borada 2023 yil 31 avgustdagi 282 sonli ta'lim muassasalarida ichki tartib va odob-axloq qoidalari belgilangan. O'sha ta'lim muassasalarida ichki tartib va odob-axloq qoidalari ham bolalarni kelib ketishi yoki telefondan foydalanishi yoki maktabda o'zini tutishi yoki kiyinish haligi madaniyati, so'zlashish odobi degan narsalarda ham misol o'sha belgilash o'sha yerda ko'rsatilgan. Shu narsalarga ham amal qilish ko'rsatilgan. Psixolog inspektorlarda va shu holatda endi maktabda o'zida ham psixolog adashmasam shtati bor. Shuni bir-biridan farqlay olsak-da, nima vazifani qaysi biri qanday vazifani amalga oshiradi? Inspektor psixologlarimiz maktabda bolalarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni ongida vatanga sadoqat hissini uyg'otish kabi tadbirlarni o'tkazish bilan, shu bilan birga maktabga uzrsiz sabablarga ko'ra kelmayotgan maktab o'quvchilarimizni nima sababdan kelmayotganligini aniqlash, ularni maktabga qaytarish chorasini ko'rish kabi vazifalar yuklatiladi. Shu bilan birga maktabda bolalarni xavfsiz ta'lim olishini ta'minlash Milliy gvardiya o'z zimmasiga olgan. Sababi mana prezidentimizda tegishli shu qarorlarga asosan 2000 ta inspektor psixologlar lavozimlari bilan bir qatorda 30 000 dan oshib maktabdagi qorovullarning shtat birliklari ham Milliy gvardiyaga nazorat qilish o'tkazildi. Bunda hozir biza oldin qorovullarimiz faqatgina maktabga begona odam kirmasligi yoki bo'lmasam kechqurun maktabda birorta narsa o'g'irlanmasligini ta'minlagan bo'lsa, hozirgi kunda biz bu qorovullarimizni maktabda tartib qoidani ta'minlab berish, har xil xunrezliklar, har xil salbiy holatlarni sodir etilishini oldini olish, maktabga qurol aslaha yoki tig'li jismlar bilan kirib kelishini yoki birorta huquqbuzarliklar sodir etilmasligini oldini olish bilan ham shug'ullanadi. Shu munosabat bilan maktabni xavfsizligini ta'minlash 24 soat amalga oshiriladigan tizim yaratilyapti. Shu bilan birga Milliy gvardiya tizimida qo'riqlash tizimida tashvish tugmalari mavjud. Hozir viloyat markazlaridagi Toshkent shahrining barcha maktablarda va viloyat markazlaridagi maktablarda tashvish tugmalari o'rnatilgan. Ya'ni 6000 dan ortiq maktabga tashvish tugmalari o'rnatilgan. Maktablarda birorta ko'ngilsiz hodisa yuz beradigan bo'lsa, shu tashvish tugmalari orqali Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasidagi faoliyat yuritayotgan ekipajni, ya'ni buni oldini olish uchun tashvish tugma bosilganda yetib keladi va huquqbuzarlikni bartaraf etish tizimi mavjud. Endi prezidentimizni topshiriqlariga asosan bosqichma-bosqich bu tashvish tugmalari 100% respublikamizda faoliyat yuritayotgan 100% maktablarda joriy etiladi. Bu tashvish tugmalari eng yaqin joyga qo'yiladi, eng yaqin joyga va birinchi ko'rgan odam buni bosadi va bizni ekipajlarimiz 3 va 5 daqiqaning ichida uzog'i bilan bu ta'lim muassasasiga obyektga yetib keladi. Endi bir narsani tushunishimiz kerak, bu tashvish tugmalari faqatgina maktablarga o'rnatilarkan degan narsadan yiroq bo'lishimiz kerak. Qo'riqlash xizmati tomonidan o'z faoliyati davomida bu tashvish tugmalari shartnoma asosida barcha tashkilotlarga o'rnatilgan va samarali foydalanib kelinmoqda. Mana hozir Zafar aka aytib o'tdilar, o'sha inspektor psixologlarning vazifalarini
Shu bilan birgalikda ta'lim muassasalarimizda haqiqatda psixologlarimiz bor. U psixologlarning asosiy vazifasi mana bolalarni kasbga yo'naltirish. 7-chi sinfdan keyin bu bir, ikkinchisi har xil holatdagi bolalarimiz bor. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarimiz bor, stress holatdagi bolalarimiz bor, ertalab qanaqadir bir boshqa kayfiyatda keladigan bolalarimiz bor. Mana shu bolalar bilan ishlash, ularni kasbga yo'naltirish, ularni hayotga moslashtirish, jamiyatga moslashtirish ishlari asosan ta'lim muassasalaridagi psixologlarga yuklatilgan. Men bu borada bir xalqaro tajribani ham aytib o'tishim mumkin. Misol Angliyada bugungi kunda har bitta ta'lim muassasasida u ijtimoiy haligi nimadan tashqari ikkitadan endi bolalar soniga qarab ikkita balki uchta bo'lar ekan, balki bitta bo'ladi. Ijtimoiy ishchilar bor. Qaysi kim nafaqat haligi o'sha nimalarni bolalarni misol o'sha butun o'sha ota-onalari bilan birgalikda bolani hayotga moslashtirish, ota-onalari bilan birgalikda bolani kasbga yo'naltirish, ota-onalari bilan birgalikda butun bir bolani hamma haligi nima deymiz, kartinasi deydi-yu, o'sha bolani butun hayotga moslashtirish uchun nima ish qilish kerakligi har bitta o'sha ijtimoiy ishda bor. Bugungi kunda bizani ta'lim muassasalarimizdagi o'sha psixologlarimiz o'sha ijtimoiy ishchining vazifasini bajarishyapti. Bugungi kunda bir qator oliy ta'lim muassasalariga shu toifadagi ijtimoiy ishchilar o'qitilyapti, ularning soni kengayib boryapti. To'g'risini aytish kerak, mana turli xildagi yomon odatlarga misol berilib ketayotgan farzandlarimiz ham yo'q emas. Bu zamonni zayli, bu rivojlanishni, taraqqiyotni qanaqadir bir ko'rinishlari, misol ba'zi bir holatlarda yoki o'sha internet tarmog'iga kirib bolalar har xil holatlarni ko'rish mumkin. Ular misol yaxshi o'sha misol tarbiyalanayotgan bola birdan fikri buzilib boshqa yo'lga kirib qolishi mumkin yoki boshqa bir juda ko'p masalalar bor. Qaysi kim taraqqiy etib borayotgan zamonda mana shu bolani hayotga yo'naltirish, hayotga moslashtirish uchun ham misol o'sha ijtimoiy ishchi degani bu yerda bo'lsa agar bizlar shu psixologlarimiz mana shu masalalarni shu funksiyani bajarayapti. Misol men hozir aytgan 2000 ta misol har bir beshta maktabimizga bittadan inspektor psixologimiz bor. Ana o'sha 5 ta maktabda mana shular javob berishadi. O'sha yerdagi mana hozir aytib o'tgan vazifalarni ular tomonidan amalga oshirilyapti. Endi to'g'ri tushuntiradigan bo'lsak-da, shu narsani xalqimizni tortishmasligi kerak, ayniqsa ota-onalar. Bu degani Milliy gvardiyani nazorat qiladi degan shovshuvni ko'tarish kerak emas. Unaqa emas. 5 ta maktabga bitta o'sha Milliy gvardiya tarkibidagi psixolog inspektor degani bu har kun ertalabdan kim kirdi, kim chiqdi, maktabda kim qanday yuribdi, uni nazorat qiladigan adashmasam o'zlariga to'g'ri tasvir bo'lsa o'sha holatni bajaradigan insonlar emas. Ya'ni bu uchun yuklanmadi Milliy gvardiyaga masalasini. Ya'ni aynan o'sha ana maktab direktorimiz o'zi davomat o'zi pastmi, pasayib ketyaptimi yoki ularni kelib ketishi ta'limga ota-onalarni yondashuvi o'zgaryaptimi, ta'lim tarbiyaga o'zi nima shu holat o'zi bir maktab misolida qanday sizda hozir? Davomatlar maktabda yomon emas, lekin shunga qaramasdan mana o'zingiz bilasizlar, bizani davlatimizdagi ta'limga ajratiladigan e'tibor hech qayerda men ko'rmaymanda. Lekin shunga qaramasdan har bir o'zingiz bilasiz, har bir sohada ham o'ziga yarasha ozgina kamchiliklar bo'ladi. Shuni ham masalan ota-ona ozgina bepisand qilib, shu maktabingga borma, shu ertalab kechki borsang ham birinchi mana bu ishingni qilvagin, u bu degan bir ota-onalar bor edi. Shuning uchun masalan surunkali darsga kelmayotgan, muntazam kechikib keladigan o'quvchilar har bir maktabda mavjud. Albatta biz mahalla bilan birga, yettilik bilan birga har bir imkon darajasida xonadonga kirib, ota-onalarni baribir nima deydi, xafa qilmasdan, bir chiroyli tushuntirib, shularni hammasi olib borilayotgan bir tarzda ham baribir shunday ota-onalar borki, nima deydi, jazo qo'llamasangiz anaqani his qilmaydi. Shuning uchun mana shu hozirgi davomatni yana ham yaxshilash uchun mana shu Milliy gvardiyani ham biz bilan birgalikda hozir aralashib o'quvchilarni kutib olishimiz ota-onalarni yana bir marta sergaklikka tortdi. Juda ham davomat yaxshi tomonga yaxshilandi. Men o'zimni maktabimda ham buni sezib turibman. Endi hali ham baribir ertalab 1 soatga uxlab qoladigan o'quvchilar bor. Ularga ham chiroyli qilib baribir tushuntirib, ota-onalar
Erkatoylar bor-da. Ertalabki tirbandlikni bizga bahona qiladiganlar bor. Biz shuni ularga tushuntiramiz. Chunki yoshlar bizning kelajagimiz. Ular ertaga o'qishga kechga qolsa, ertaga o'zini ishiga ham shunaqa befarq ishga kechki boradigan bir shaxs yoki bir nima deydi, kasb egasi bo'lib yetishmasligini hozirdan tarbiyalashimiz kerak. Dars 8:00 dami, demak o'quvchi 15 daqiqa, mayli 10 daqiqa 8:00 o'z joyida o'tirishi kerak. O'qituvchi ham mana yarim soat oldin kelib shu sinf xonasini tayyorlash kerak. Hammasini qilish mana shu juda bir chiroyli bizda o'zi dastur, mana shu hamma narsa tayyor. Lekin shunga qaramasdan ham ota-onalar kechikib kelib, mana shunaqa qanaqadir bepisandlik bor edi ozgina. Lekin mana hozir ular ham sekin-sekin tushuntirishlari olib borib, mana hammasi chiroyli tushuntirilgandan keyin ota-ona ham harakat qilyapti. Mana shu tirbandlik 7:30 keyin boshlanardimi? Demak, shunga qarab uyini ishini rejalashtirib, ozgina 10 daqiqa oldin chiqib, bolani o'z vaqtida maktabga olib kelib, chiroyli hammasi tushuntirib oborilmoqda. Endi bitta narsa tushunish kerakki, Milliy gvardiyani, ya'ni sizlardagi ta'limga aralashmaydi. Hech kim kelib ketishni, qanaqadir anaqa choralar ko'rishni aralashadigan tizim emas. Ya'ni aynan o'sha tushuntirishimiz kerak. Konstitutsiyamizda ham bor, ya'ni ota-onalar shu voyaga yetgunga qadar ta'lim tarbiya berishga majburiyati belgilab qo'yilgan va bu majburiyatni bajarmaslik uchun tegishli choralar ham belgilab qo'yilgan. Aynan o'sha maktabga yubormaslik, sharoit yaratib bermaslik, ya'ni to'sqinlik qilish, mana shu holatlar aniqlangan taqdirdagina zafaraga Milliy gvardiyani shu psixolog inspektorlar bu holat bo'yicha u ham borib jazo chorasini ko'rishmas, ya'ni aynan bizada shu profilaktika ko'proq urg'u berish kerak. Ya'ni kasallikni aniqlaganimizdan keyin uni kasallik qanday davolaymiz emas, shuni holatlarni oldini olishga ko'maklashishga qaratilgan. Bitta qo'shimcha qilsam, bizda tajribada mana yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar, qolaversa respublika xususiyatidagi o'quv tarbiya muassasalarining tarbiyalanuvchilari bilan ishlashda Milliy gvardiya bilan hamkorlik qilganmiz. Mana shu yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarimizni ijtimoiy kuzatib borish, mana shu mehribonlik uyini tamomlagandan keyin yoki bo'lmasa ta'lim muassasasini tamomlagandan keyin ham uni o'sha 23 yoshgacha Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda kuzatib borib, ijtimoiy hayotga moslashuvida yordam berib, ko'makchi vazifasi sifatida ishlaganimizda bu amaliyot juda ham samarasini berdi. Qanchadan qancha mana shu bolalarimiz mana shu Milliy gvardiyani ko'magi bilan mustaqil hayotga, oyoqqa turib ketishiga turtki bo'ldi. Men demoqchi bo'lganim, jamoatchilikka aytmoqchimanki, hozirgi umumiy o'rta ta'lim maktablari bilan bo'layotgan ushbu hamkorlikka ham ijobiy yondashishimiz kerak. Yaxshi bir pozitiv yondashuvni tomondan qarasak, pozitiv bir rakursdan qaraydigan bo'lsak agar, bolalarimiz bilan Milliy gvardiyani ko'proq hamkorlik qilib ular bilan profilaktika sohasida suhbatlashib, ular bilan tushuntirish ishlarini olib borilsa, men o'ylaymanki, bu narsa albatta maktab o'quvchilarimizni ham kelajakda ijtimoiy hayotda, jamiyatda o'zini o'rnini topishda bir yordam bo'ladi bu narsa. Bu faqatgina foydali va jamiyatga va bolalarimizga, ota-onalarimizga ham bu foydali jihatlarini ham aytib o'tishimiz kerak. Tanasiz endi jarimaga tortishar ekan, 15 sutkagacha qamashar ekan degan narsa aylanib yuribdi-da. Bu kecha paydo bo'lgan narsa emas, bu oldindan ham bor edi. Shu aynan bu holatlar bo'yicha tegishli choralar ko'rilayotgan holatlar ham bor va bu aynan qanday o'zi tartibda qanday amalga oshiriladi? Shuni bir qisqacha aytsak. Va qaysi holatda amalga oshiriladi? Albatta, Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi bu bolalarni tarbiyalash va ularni ta'lim berishdagi majburiyatlarni bajarmaslik nomlangan. Prezidentimizning tegishli qarorlaridan so'ng biz albatta maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bilan birgalikda ushbu modda bo'yicha ogohlantiruv xatlari ishlab chiqdik. Sababi oldin maktabga bolalarni yubormayotgan ota-onalarni va bolalarni ta'limiga e'tibor berishni ko'proq biz jalb qilmoqchi bo'ldik va birgalikda ogohlantiruv xatlari ishlab chiqildi. Ogohlantiruv xatlari inspektor psixologlar va maktab direktorlari tomonidan imzolanib, bu ota-onalarni ijtimoiy tarmoqdagi har bitta sinfni ijtimoiy tarmoqdagi guruhlarda ko'rsatildi. Albatta, ko'pchilik ota-onalar boshida tushunishmadi, lekin keyinchalik suhbat jarayonlarida biz ota-onalarga tushuntirganimizda
nimaga bunaqa ogohlantiruv xatlari keldi deganda, farzandingiz ertalab maktabga chiqib ketolmadi deb ketgandan keyin uni 1-2-3 soatdan keyin maktabdan ketib qolish holati yoki bo'lmasam birorta maktabga umuman kelmasdan boshqa joylarga borib yurganligini xabardor qilish va birgalikda ishlash maqsadida maktab ta'limini oladigan bola kelgusida yetuk kadr bo'lib ishlash, yetuk kadr bo'lib yetishib chiqishini ta'minlab berish maqsadida bu narsa qilindi deb tushuntirdik va ular tomonidan ijobiy qabul qilindi. Hozirda biz maktabga kelmayotgan bolalarni o'rganib chiqyapmiz. Boya suhbatdoshlarimiz ham aytib o'tishdi, kasal bo'lib qolgan Issiqjon, kasal bo'lib qolgan yoki oilaviy qanaqadir marosimlari bo'lgan, qanaqadir sabab bilan bir marta yoki ikki kun kelolmay qolgan bolalarni ota-onalariga nisbatan bunday choralar qo'llanilmaydi. Biz har bitta kelmagan bola bo'yicha maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bilan birgalikda, shu bilan birga mahalla yettiligi bilan hamkorlikda har tomonlama o'rganamiz va maktabga qasddan kelmayotgan, nazoratsiz qolgan bolalar va ota-onalar tomonidan maktabga yuborilmayotgan holatlarni aniqlashimiz kerak va ularni tegishli tartibda tushuntirishlarni olib borib, birinchi navbatda maktabga qaytarish chorasi ko'riladi. Agar shunda ham munosabat o'zgarmaydigan bo'lsa, albatta ota-onani majburiyati bor. Bu konstitutsiyamizda ko'rsatib o'tilgan, har bir ota-ona o'zini farzandini ta'lim olishi va tarbiyalanishiga g'amxo'rlik qilishga majbur deb ko'rsatilgan. Ushbu talablarni agar bajarmagan ota-onalar bo'lsa, bunda qonuniy tartibda chora ko'rishga biz ogohlantirdik bu bo'yicha. Ota-onalar hozircha to'g'ri qabul qilishyapti va farzandlarini mana maktabimiz direktori ham aytib o'tilib, davomat ancha yaxshilandi. Ancha hozir bolalarning maktabga kelishi ko'paydi. Biz endi Milliy gvardiya organlari sinfma-sinf yurib dars jarayonlarida davomatni tekshirish jarayonlarini bunaqa vazifa biz qilmaymiz. Dars jarayonlariga umuman aralash bo'lmaydi, o'qituvchilar faoliyatiga ham aralashilmaydi va maktabga kelayotgan bolalarni ham to'liq nazorat qilib, tekshiruvdan o'tkazib, telefonlarini olib qo'yish yoki bo'lmasam forma kiymaganligi nisbatan chora ko'rish degan bunaqa vazifalarimiz yo'q, bunaqa maqsadimiz ham yo'q. Kelayotgan birinchidan maktabda xavfsizlikni ta'minlash va kelayotgan bolalarni maktabga olib kelishda ko'maklashish, shu jumladan maktabda sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarlik va qonunbuzarlik holatlarini oldini olish, barvaqt oldini olish, ya'ni holat sodir bo'lib o'tgandan keyin uni chora ko'rmasdan albatta oldini olish maqsad qilganmiz. Shu bilan birgalikda farzandlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun o'zimizni ko'magimizni beramiz. Albatta ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ham ko'p ko'rgansizlar, Milliy gvardiya organlarining 56 maktablar shu kungacha biriktirilgan edi va shu maktablarda biz yosh gvardiyachilar vatanparvarlik sinflarini ochganmiz. Ular shunaqa 7-sinfdan 11-sinfgacha ular shu sinfga o'qish uchun ota-onalar bizga iltimos qilib keladi, boshqa maktabda ochsak bo'lmaydimi shu sinfni? Mana men bu maktabda ko'rdim, shu sinfda o'qiyotgan bola shunaqa chiroyli, o'zi tarbiyali, anaqasi o'qishga bo'lgan munosabati ham boshqa. Bizani maktabda ham ochaylik shunaqa degan takliflar ham kelib tushdi. Mana shu takliflarni inobatga olgan holda muhtaram prezidentimiz tomonidan bosqichma-bosqich hamma maktablarda yosh gvardiyachilar sinflarini ochish topshirig'i berildi. Albatta bizda bu sinflarni shakllantirishda o'qitish jarayonlarini ham va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash jarayonlarida ham tadbirlar o'tkazamiz va albatta o'zi bu natijasini beradi. Milliy gvardiya organlarining maqsadi yana bir bor takrorlab aytayapman, 47-chi moddagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 47-chi moddasiga asosan ota-onalarni javobgar qilish maqsadi yo'q, faqatgina bolalarni maktabga ta'lim olishini ta'minlab berishni biz maqsad qilib olganmiz. Aynan shu Zafar aka gaplardan kelib chiqib, bolalar ishlari bo'yicha komissiya masalasida bu borada tushuntirish bersangiz. Avvalambor birinchi boyaga aytgan fikringizga, bu bugun kecha paydo bo'lib qolmadi. Biz 2010-yilda voyaga yetmaganlar o'rtasida nazoratsizlik va huquqbuzarliklarning profilaktikasi to'g'risida qonun
qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi va mana shu qonunda profilaktika mas'ul bo'lgan har bir vakolatli davlat organlari belgilab berilgan. Mexanizm bor edi amaliyotda va mana shu vakolatli organ sifatida bolalar masalalari bo'yicha komissiyamiz ham mana shu profilaktika bilan shug'ullanadi. Va 2024-yil 1-yanvardan boshlab o'sha prezidentimizning 82 sonli farmoniga asosan mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari tizimidagi o'sha bolalar bolalarni ijtimoiy himoya qilish shobalarimiz agentlik tuzilmasiga o'tkazildi. Hozirgi kunda mana shu bolalar bolalarni himoya qilish shobalarimiz tuman shahar inson ijtimoiy xizmatlar markazi tuzilmasida faoliyat olib boradi. Bu amaldagi o'sha bolalar masalalari bo'yicha komissiyani nimasi nizomiga ko'ra mana shu shoba mudirlari bolalar masalalari bo'yicha komissiyani kotibi hisoblanadi tuman shaharlarda. Endi bizni asosiy agentligimizni ham asosiy ustuvor maqsadi, pravart maqsadi bu bolalarimizni qo'llab-quvvatlash, ularning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish va komissiyani nizomiga ham ish faoliyatiga ham e'tibor qiladigan bo'lsak, avvalambor o'sha bolalarning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish va bolalarning eng yaxshi manfaatlarini ta'minlash. Mana shu komissiyamiz o'zini mana shu boradagi vakolatlari doirasida ham birlamchi profilaktika bilan shug'ullanadi. Aynan mana shu nazoratsiz, qarovsiz qolib ketayotgan bolalarimizga oid ishlar, mana shu bolalarimizni huquqlarini himoya qilish bilan bog'liq ishlar komissiyada ko'rib chiqiladi. Shu jumladan deylik mana shu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi o'sha 47-chi moddaning 1-chi va 3-chi qismidagi ishlar ham komissiyada ko'rib chiqiladi. Albatta, amaldagi tartib bo'yicha bizga o'sha profilaktikaga mas'ul bo'lgan nimalar, ta'lim muassasalari, organlar tomonidan komissiyaga ishlar kiritiladi va komissiya o'sha ishlarni ko'rib chiqib qaror qabul qiladi. Bizning maqsadimiz o'sha yerda komissiyaning maqsadi masalan o'sha bolani yoki bo'lmasa uni ota-onasini jazolash yoki ularga bir jarima solish emas. Avvalambor birinchi navbatda biz profilaktikani olib boramiz. Ota-onalariga tushuntirish ishlari, ta'lim muassasalaridan hozir mana shu jamoatchi tarbiyachilar tayinlash, ularga profilaktik hisobga olish kabi ishlarni olib boramiz. Agar mana shu kiritilgan ishlarda masalan o'sha komissiyani o'zi ishchi organi qaror qabul qilinsa, haqiqatan faqatgina bizda bu yerda bitta nima yondashuvimiz bor. Komissiyamizda endi mana shu nimani qo'llashda albatta bolaning va uni oilasini ijtimoiy vaziyatini, ijtimoiy holatini inobatga olish masalasi ham bizda nimamizda turadi. Yana mana yuqorida jamoatchilik aytib o'tdilar, ijtimoiy xodimlarimiz bor, mahallalarga biriktirilgan, hozirgi kunda mahallalarga biriktirilgan ijtimoiy xodimlarimiz faoliyatini olib boryapti. Mana shu ijtimoiy xodimlarimiz va bundan tashqari bolalarni himoya qilish shubamizni bosh mutaxassislarimiz bor, oldin aytilardi vasiylik va homiylik organi. Mana shu vasiylik va homiylik organlarimizni xulosalarini birinchi komissiya so'raydi. Albatta o'sha kiritilgan ko'rib chiqilayotgan ish yuzasidan deylik o'sha bolani va uni oilani vaziyati to'g'risida u xulosa beradi. Vasiylik va homiylik organi xulosa beradi. Haqiqatan bu oilani vaziyati qanaqa? Ijtimoiy og'ir ahvoldami bu oila? Mana shu kriteriyalardan, mezonlardan kelib chiqib, keyin komissiya qaror qabul qiladi. Buni bu oilaga individual yondashuv asosida bizni inson ijtimoiy xizmatlar markazimiz orqali ijtimoiy xizmatlarga, ijtimoiy himoyaga bo'lgan o'sha xizmatlarga jalb qilib, pravart maqsad yana o'sha bolani sog'liqni saqlashga bo'lgan, ta'lim olishga bo'lgan huquqlarini ta'minlash. Biz ham o'sha xizmatlarimizni ko'rsatamiz. Oila agar og'ir vaziyatda bo'ladigan bo'lsa, unga ijtimoiy yordam va xizmatlarimizni ko'rsatib, ta'limga jalb qilamiz. Bitta masalada aytib bersangiz, bir kecha statistikani ham ko'rdik. Aynan adashmasam qanchada nisbatda olingan, nimaga bolalarni, endi bu umumiy o'rtaga bir tashlanadigan savol shuki,
bir ikkitasini aytaman. Statistika aytildik. Nimaga maktabga bormaslik sabablarida 200 tacha men adashmasam 1000 ta nisbatda olinganmi bu? Ya'ni bittasi men maktabda o'zimni xavfsiz sezmayman degan masalani ko'tarib chiqishgan. Men oila a'zolarimga g'amxo'rlik qilishga majburman degan masalalar bor. Moddiy yordam berish uchun ishlashga majburman degan holatlar bor. Endi hammasini o'tdingiz. Aynan shu ikkita uchtasi transport bog'liq masalalar bor. Ya'ni mana qish kunlarida yetib borish masalasi bor. Shu holatlarda qanaqa ishlar olib borilishi rejalashtirilyapti. Men aynan aytadim, maqsadli ishlash. Ya'ni aynan o'sha xavfsiz emasman deb ko'rsatilgan holatlarda o'shalarni qanday aniqlash masalasimi, qaysi maktab, qayerda bunday holat, qanaqa xavfsizlik bilan bog'liq masala ko'tarilyapti, nimaga ular o'zini xavfsiz his qilmayapti, yoki o'sha transport bilan bog'liq masala nima sababdan, qanaqa holatlar bu yetib bormasligi masalasi. Yana endi bir masala tushundikki, g'amxo'rlik qilishga majbur, ya'ni uyda qandaydir kasal inson bor yoki moddiy ahvoli og'irroq bo'lsa o'zi chiqib, aynan ikkita holat tushunish kerakda. Bir xillari bor, haqiqatdan ota-onasi majburlaydi ishlaysan deb. Lekin ayrim holatlar bor, bolani o'zi o'sha anglab, o'sha narsa moddiy ahvoldan kelib chiqqan holda ishlash, qo'shimcha ish topib yoki ishlashga maktabdan qolib ishlash holatlari ham bor. Aynan shu holatda vazirlik, agentlik o'sha holatlar bo'yicha qanaqa ish topib, maktab bevosita direktor opamiz ham aytsalar, bu holatlar o'zi qanaqa, qanchalik haqiqatga to'g'ri-yu, nima ish qilinyapti va nimaga bunaqa holat, bolalarni o'zi, ya'ni o'sha ota-onalar bolalar bergan javoblarda bular. Endi bitta narsada hech qachon hech bir o'qituvchi bolani yomon bo'lsin deb tarbiya bermaydi. Bu bir. Ikkinchidan, tarbiyali bola misol o'sha o'zlashtirishi, kitob xonligi yoki qaysidir bir kasbga egalik qilishga harakat qiladi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi, mana har xil holatlar bo'ladi. Haqiqatda ota-onasi o'sha ro'zg'or tashvishi bilan qayergadir ishga borgan, bola misol buva yoki buvisiga qolgan yoki xolasi yoki ammasi yoki shu qarindoshiga qolgan, uni natijasida chiqib 1 so'm, 1.5 so'm yoki ukalari qolgan bo'lsa, agar haligi ishlashga majbur bo'lgan bolalarimiz bor. Bu xavfsiz emasman degan narsa, bu narsaga misol man qo'shila olmayman. Nima uchun deganda, bugungi kunda har bitta ta'lim muassasalarimizda, mana hozir ham aytib o'tdilar, bugungi kunda agar 6000 ta bo'lsa, kelajakda yana o'sha tashvish tugmasi psixologlarimiz bo'ladimi yoki o'sha o'qituvchi bo'ladimi yoki maktab direktori bo'ladimi, ma'naviyatchi bo'ladimi, zavuch bo'ladimi, har bittasi o'sha yurish turishida bolaga e'tibor berib nima qilishadi. Bu uchinchi masala. O'qishni xohlamagan bola, qanaqa qilib bo'lsa ham bahona qilib haligi darsga kelmaslik haligi ilinjida bo'ladi. Men shu yerda bitta ota-onalarimizga bir narsani aytishni joiz deb topdim. Farzand hammamiz uchun erkak. Hammamiz erkakmiz, hammamiz erkakligimiz. Haligi bir narsa so'rasa, agar olib beramiz yoki nima uni rayiga boramiz ba'zida. Lekin xalqimizda nima bor? Haligi farzand aziz, odobi undan aziz. Agarda men farzandimga ha bo'ldi, mana shu to'g'ri ekan deb olib beraversam, bugun men unaqa telefon olib bersam, ertaga o'qituvchisi bilan bo'lib urushsam, telefon olib bermadi, haligi nima qil deb keyin o'qituvchisini borib xafa qilsam yoki uni darsga borma, nima qilasan, o'qib haligi nima olib berardingmi degan gaplarimiz bor. Nima bo'lsa bitta narsani ongli ravishda yana bir marta aytmoqchiman. Tushunish kerak ota-ona. Hozir qilinayotgan sa'y-harakatlar bu bekorchilikdan qilinayotgan narsa emas. Bu o'sha har bitta kelajagimiz bo'lgan farzandlarimizni hayotga moslashtirish. Ertaga mana shu O'zbekistonning yuzini, O'zbekistonning nufuzini, O'zbekistonning jahon hamjamiyatida ko'rsatgan mana shular. Biz mutaxassis bo'lganligimiz uchun ham bolani maktabga kelsin, o'qisin, o'sha bilim olsin, qaysidir bir kasb hunar olsin degan ilinjda shu ishlarni qilyapmiz. Lekin aksariyat, misol hozir aytdingiz, misol iloji bo'lmagan bolalarimiz ham bor haligi borishga. Bu ijtimoiy himoyaga muhtoj yoki qanaqadir bir kam ta'minlangan oiladan chiqmaydi bu narsalar. O'sha aksariyat holatlarda o'ziga to'q oilalar, ya qo'y nima qilasan, mana ertaga bitta joyga o'qishga kirasan, boshqa qilasan degan
narsalarimiz. Erkatoy haligi nuqtai nazardan. Endi agarda biz o'qituvchiga ishonmasak, zavuchga ishonmasak yoki ana u mahallaga ishonmasak, boshqaga ishonmasak, agar ertaga u bola eng zo'r psixolog bu bola bo'ladi. Bola zo'r psixolog bo'ladi. Ana o'sha bola keyin bilib oladi ota-ona uni rayiga ketishini-da. Bu ochiq aytiladigan gaplar. Ota-ona uni rayiga ketishini bilib ertaga maktabga kelmaydigan bo'lsa agar ertaga institutda ham shunaqa tugatadi. Endin haligi ishga kirganda ham dangasalik qiladi, men ishga bormayman nima degan narsada. Hozirdan haligi misol bolani biz shakllantirib borishimiz kerak. Men hali dunyoda rivojlangan davlatlarda bu narsalarni aytishimiz mumkin. Bola misol maktabga kelmaydigan bo'lsa agar qanaqa jazo choralari qo'llaniladi? Uni ham aytib o'taman. Agar mana shu yo'nalishda boshqa fikrlar bo'lsa agar ota-onalardan ham iltimos bo'lardiki, hamma uchun farzand shirinda. Faqat mening bolam to'g'ri gapiradi, hech qachon yolg'on gapirmaydi. Sizlar aldayapsizlar, to'y yaxshi o'qiydi bu, yoki maktabga boradi, bolam hech qachon bunaqa qilmaydi degan narsani bir taraflama xulosa qilmasdan, ota-onalar ham bevosita maktab bilan, o'qituvchisi bilan tushunib, shu birga hal qilsa masalalarni, adashmasam shu narsa hal bo'ladi, shu psixologlar ham bor. Lekin aynan shu masalada bitta narsaga urg'u bermoqchi edim, aynan xavfsiz emasman degan narsani, ya'ni bitta narsa, kecha ijtimoiy tarmoqda adashmasam hamma ko'rgandir, jurnalist blogerimizni adashmasam bir masalani olib chiqdilar, o'sha bir serial kinolar masalasini olib chiqdilar, ya'ni ta'siri ularni. Bir bolasi o'sha chiqqan rus seriali bor, adashmasam hamma ko'rayotgan bilsa kerak, o'sha Slovo patsana deydimi. Shuni ko'rib yosh bir 2 sinfmi bola ko'rib o'tirganda nima ko'ryapsan deb urushib, o'sha nimaga buni ko'ryapsan, bu yaxshi emas, qaray qarayapsan deb onasini urushib yuborgandan keyin oxirida bola aytadi-da, boshqa nimani ko'raydi, nimani ko'ray boshqa degan narsa. Shu endi mana shundan narsa bo'ladiki, shu narsaga ham e'tibor berish kerak. Ya'ni ularni nima ko'ryapti, ijtimoiy tarmoq juda rivojlanib ketdi va uni ta'siri. Aynan hozir ikkita masala, ya'ni bittasi bu haqiqatdan ham maktabda o'sha bolalar o'rtasida zo'ravonliklar paydo bo'lyaptimi? Qanaqadir men katta, sen kichkina, uyoqda o'tir, urush holatlari bo'lyaptimi? Yo'qmi? Shu holatlarda hattoki o'sha serial ta'sirida aytishim mumkinki, oddiy o'sha ta'ziqqa uchragan bolalar o'sha katta sinf bo'ladimi? O'sha qanaqadir turtishmi, so'kishmi, urushishmi, endi bolalarda bo'ladi hamma narsa. Hatto o'sha narsani mardlarcha hech kimga oshkor qilmaslik holatlari ham bo'lyapti. Va bu nimaydan, qayerdan bu kelyapti desak, aynan shu serialni ko'rsangiz ham, ya'ni bu oddiy anaqa qilib sotqinlik deb qabul qilyapti. Ya'ni o'sha holatni bartaraf qilish kerak, borib o'qituvchi bilan maktabda hal qilish kerak emas-ku. Ya'ni o'sha aynan yashirgan holda mard sifatida qabul qilinyapti va qaysidir sinfdoshi uni bu holatni borib aytsa, uni nisbatan yaxshi ish qilmagan degan narsalarni ko'taryapti-da. Bu holatda qanday ishlar olib borilyapti? Ya'ni bolalarni to'g'ri tushunish kerak. Ijtimoiy tarmoqda hamma narsa ham ideal emas. Ko'p salbiy ta'sir qilayotgan narsalar ham bor-da. Bu holatda qanday yo'l ko'rilyapti? Nima ishlar olib borilyapti? Va nima qilishimiz kerak? Taklif bo'lsa, nima qilishimiz kerak? Ko'cha to'g'ri taklif qildi. Nimani ko'rsin boshqa kinochilar, iltimos bir narsa boshqa yo'nalish qilib beringlar ko'radigan narsasini degan masalani ham qo'ydi. Xuddi o'sha siz aytgan rolikda ham shu kinochilar nima qilamiz degan haligi og'ir bilan shu narsa tugaydi. Kinochilar nima beryapti degan. Endi bir o'ylab ko'raylik-da. Mayli, haligi birinchidan oxirgi marta men ota-ona bo'lib qachon o'g'limga yaxshi kitob olib, mana shuni o'qi deb aytdim. Bu bir. Ikkinchidan qachon men haligi o'zimni farzandimga, farzandim bilan birga o'tirib dars tayyorladim. Mana bizani ota-onalarimiz o'tirib dars tayyorlashgan, har kuni o'tirib qani olib ketchi, qanaqa nima degan narsalarni. Oxirgi paytlarda shu narsalarimiz juda haligi ota-onalarimiz ishi ko'p. Farzandi bilan oxirgi marta bilan, misol siz ham ota-ona bo'lsangiz yoki biz har bittamiz ota-ona bo'ladigan bo'lsak, endi mana nevaralarim ishimiz ko'p. O'zimiz ham shunday telefonda olamiz-da, telefonda bor, menga xalaqit berma degan narsalarni. Yoki bolani qo'liga telefonni beramiz, mana multfilmni ko'rib turdi, menga xalaqit berma degan narsani uni ham tan olaylik. O'sha narsani ham tan olaylik. O'tirib, men bolam bilan dars, mana qaysi nima bo'lsa, qani olib ketchi, qaysi kitobni o'qiding, qaysi nimani o'qiding. Mayli, o'qimaydi balkim. Haligi telefondan ko'rib, u o'sha ham telefondan bola o'zi qiziqqan narsani, o'ziga yoqqan narsani ko'radi. Siz agar unga telefondan mana u elektron kitobdan mana uni o'qi desangiz, o'qimaydi. Shuning uchun uni yana bir marta, agar bola 5 soat maktabda bo'ladigan bo'lsa, agar 19 soat ota-ona bilan birga bo'ladi.
ko'pchilik holatlarda shuni aytishimiz kerak. Mana chet davlatlarda, chet davlatlarda ko'p hali ko'rganmiz, tajriba nuqtai nazardan ham maktab direktoriga borib, agar aytsaki, siz mana nechta huquqbuzarlik yoki nechta o'sha shunaqa ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalaringiz bor desa, agar bunday qaraydi, aytadi, yo'q. Man agarda shu maktabda ta'lim sifati past bo'ladigan bo'lsa, agar men javob beraman. Uning uchun ijtimoiy ishchisi bor, uning uchun o'sha munitsipalitetni haligi o'zining tegishli odamlari bor, uning uchun anov kelib tomini ko'radi yoki svet qancha boshqa ko'radiganlari bor degan narsani aytish mumkin. Endi o'qiyman yoki o'qitaman degan ota-ona bolasini o'qitadi va bola o'qiydi. Hozir uchinchi nimani aytib o'tmadingiz? Ba'zi bir ijtimoiy tarmoqlarda chiqayotgan narsa, maktablarda dars berish sifati ham haligi uncha misol talabga javob bermaydi. To'g'ri, faraz qiling, 6.5 millionta o'quvchi bo'lsa yoki 1.5 millionga yaqin o'qituvchi, pedagog nima bo'lsa, maktabgacha ta'lim bo'lsa, O'zbekistonda agar xalqi 37 million bo'lsa, agar o'shani 10.5 millioni misol o'sha ta'lim bilan bog'liq. Va muammo ham shunga yarasha ko'p bo'ladi. Misol bitta o'qituvchi yoki ikkita yoki 10 ta o'qituvchi yomon dars bergani bilan o'sha yerdagi qolgan o'qituvchilar yaxshi dars berishadi. Ular xohlaydi bolaga berishdi o'sha bilimni. Mana shunaqa narsalar ham misol bizlar vazirlikka o'tirib ko'p ko'ramiz. Yoki birinchi, ikkinchi sinf haligi o'zaro kelishmagan bo'lsa, agar pastga haligi vazirlikka kelib, mana u mani bolamni anov bola uribdi, u hali endi u birinchi, ikkinchi sinflar, mayli anov o'qituvchiga nisbatan ishdan olib tashlang, u nazorat qilmayapti. Misol 35-40 bola bo'ladigan bo'lsa, agar misol bitta yarimta bo'lishi mumkin, buni o'zimizda ham bo'lgan, undan haligi bor bu narsalarda. Mayli, bu degani bu bo'lsin degani emas, o'sha o'qituvchi hamma vaqt nazorat qilish kerak-ku, lekin ba'zi bir ota-onalarimiz mana shunaqa narsalarga rosa haligi maydalashib ketgan tomonlar. Endi qarsa ikki tomondan chiqadi. Qarsa ikki tomondan chiqadi. Shu joyda bitta Nargiz opaga bilasiz. Nargiz opa, nima sizga masalan maktab direktori, pedagog sifatida maktabda nima qilishimiz kerak? Shu aynan o'sha hozir ko'tarilayotgan masala shuki, maktab ko'proq maktab bolalar maktabga yubormaslik, kelmaslik holatlari, huquqbuzarliklar holatlarini oldini olish, bolalarni ta'limga ko'proq qiziqtirish uchun nima bir anaqa ishlarni amalga oshirish kerakki, nima ishlar qilinayotganini ko'p kishi bilamiz. Jamoliddin aka aytdilar, shu mana shu yoqda o'tirganda buni bir anaqa baribir tomoshabinlar ko'radi, barcha umid qilamiz, barcha ko'rganda shu shundan foydalanib bir taklif qilish. Mana Milliy gvardiya o'tiribdilar, vazirlik o'tiribdilar, ijtimoiy himoya, adliya vazirligi, shunga qanday bir nima ishlarni amalga oshirsakki bolalarni jalb qilishimiz mumkin. Ko'p narsa baribir o'qituvchiga bog'liq. Men o'zim ustoz sifatida aytaman. O'qituvchi mana juda chiroyli aytdilar, hamma o'qituvchi bir xil bo'lolmaydi. Shunaqa o'qituvchilar bor, hammasi o'ziga yarasha xarakteri bor. Birini jahli tez, birini haqiqat bilimi zo'r bo'lgan bilan o'shani o'quvchiga yetkazib bera olmasligi mumkin. Qanaqadir shunaqa bir kuchli o'qituvchilarimiz bor, lekin o'quvchilarni jamlay ololmaydi. 45 minut daqiqada deb bolalarni o'tkazishingiz kerak. O'qituvchi o'ziga jalb qilib olish uchun mana o'zingiz ham har qanaqa sizga bir chiqsangiz shunday bir insonlar bo'ladi. Bir qarasangiz shu inson bilan gaplashgingiz keladi-da. Shu odam bilan bitta suhbatini olsam deysiz. U uchun u suxandon bo'lishi kerak. O'qituvchi ham juda kuchli psixolog bo'lishi kerak bu aytgandek. Ko'p narsa mana ota-onalarni gapiryapmiz, to'g'ri, erkatoy ota-onalarimiz bor. Lekin har qanaqa ota-ona jahl, vajohat bilan maktabga kelganda ham bizni qo'limizdan kelgancha o'sha anaqani tinchlantirishga harakat qilamiz-da. Ota-onalar bilan til topisha olsangiz, keyin ota-ona ham baribir bosilib o'ziga keladi. To'g'ri, bor endi shunaqa ota-onalar, juda tushunishlar qiyin, lekin unaqa ota-onalar juda kam. Biz baribir mana mentalitetimizga xos baribir ustozlarni hurmat qilishadi. Imkon darajasida baribir asosan birdan gap mana hozir shu yettilik dedilar, biz o'zimiz o'sha sektor rahbarlari har doim kelib xabar olishadi. Mahalla oqsoqolimiz tinimsiz maktabda o'tiradilar. Mana oqsoqol kirib kelishi bilan baribir mahallani o'zini aholisidek asosiysi maktab ota-onalar. Shunda bosiladi ota-ona, uzr aytib. Endi mana shu, lekin shunga qaramasdan ham mana oilaviy mana shu mehnatga jalb qilishga ham biz sharoit yaratib berishga harakat qilamiz. Mana oilaviy sharoiti og'irmi? Mana mahallada temir daftari bormi, ayollar daftarini oqsoqol chaqiramiz. Mayli, bola lekin birgacha ta'limda bo'lishi kerakmi? U ta'limni bilishi shart. Ota-onaga tushuntiramiz. Uni hozir yoshiradigan joyi yo'q. Ko'p ota-onalarga ariza yozib bering, siz ariza yozishni bilishmaydi. Mana shu husnixat nima ekanligini biz o'quvchilarga
imkon darajasida hamma fan o'qituvchiga biz talab qilamizki, mana shu doskada ham husnixatda har bir harfni chiroyli yozishi, o'sha narsani me'yori bilishi shart. O'qituvchi ham, o'quvchi ham. Asosan mana juda chiroyli gaplar bo'ldi, kitob o'qishi. Hech bo'lmaganda ota-ona ham bir kunda mana shu dasturxonga atrofiga o'tirib, biz ota-onalarga aytamiz. Chiroyli mana hozir endi otalar ham juda xunuk so'z bilan o'zini farzandini chaqiradigan ota-onalar ham bor-da, mana o'zim qarab turaman. Shu bolasiga qanaqadir chiroyli muomala siz qilsangiz, shu narsa sizga ham qaytadi deb qanaqadir chiroyli tushuntirishga harakat qilamiz. Mana shu har bir oiladan boshlanadi. Mana shu yoshlarning kelajagimiz deb turibdi. Mana biz bab qarvotmiz. Ertaga 20 yildan keyin shu yoshlar bizni boqadi. Agar bu yoshlar eng avvalambor vatanparvar bo'lib aytgandek, vatan uchun jon fido qiladigan, yurti uchun, xalq uchun yonib yashasa, ertaga mani qariligim yaxshi o'tadi. Demak, bu mani kelajagim. Shuning uchun men har bir yosh bilan ishlashga harakat qilishim kerak. I har bir o'qituvchi ham mana shu nima deydi, haqiqiy mana shu bola mani bolam deb o'sha oilasiga kirib borib, shu nimadir kamchiligi bo'lsa, baribir biz to'g'ri hozir hamma shart-sharoit o'qituvchiga yaratib beryapmiz. Shu o'qituvchi umuman ortiqcha ish yuklama, dars nima deydi, oldingidek masalan ish buyurilmaydi. Hozir ortiqcha hashar ham yo'q, boshqa ham yo'q, hech narsa yo'q. Faqat mana shu o'quvchilar bilan do'stona munosabatda bo'lib, ota-onalar bilan munosabatda bo'lib, ularni mana shu maktabga jalb qilib olish. Mana shu endi maktabda baribir siz aytgandek yuqori sinf, kichkina sinf. Mana shaxsan men o'zim maktabimda aytaman, o'sha siz aytganlik baribir anaqalikka liderlikka moyil bolalar bo'ladi. Ular nima deydi, o'quvchilarni qo'rqitmoqchi bo'ladi. Masalan, har xil holatlar bo'ladi. Shuning uchun baribir o'qituvchilar ozgina fidokor bo'lib tinimsiz yurish kerak. Mana meni sinfimda masalan jismoniy tarbiyami, meni o'quvchim shu jismoniy tarbiyaga to kiyinib chiqib ketgungacha qanaqadir sinf rahbari ham shu nazorat qilib turishi kerak. Rahbar sifatida men ham shu sport zaliga borib kun davomida ma'naviyatchi ham zavq hammamiz baravar agar mana shunaqa ishlab shuni bir tizimga qo'yib olmasak, u siz aytgan baribir liderlikka moy bo'laveradi. O'sha liderga ham biz tushuntirib, hozir mana san to'g'ri, san zo'rsan, boshqasan, lekin mana juda ham ruhan singan bola juda ko'p maktabda. Men o'zim ko'raman deb bilmagan yoshlar bor, bilmagan. Oddiy bir gap gapirib olsangiz, qo'ng'irab o'g'il bolalar yig'laveradi, alohida chaqirganda. Men o'sha bolalarni ko'rib qo'rqib ketaman. U bolalar hamma narsaga qodir. O'sha payt nimadir qilsangiz, o'zi bilan ham bir narsa qiladi. Bilmagan holatda bir nima iltimos qilsangiz, o'shani ham tushunmagan holatda borib qilish mumkin. Lekin u yoshlarni biz saqlab qolishimiz kerak, siz aytgandek. Mana muhtaram prezidentimiz juda to'g'ri aytibdilar. Har birini musiqaga hozir jalb qilib, mana shu to'garaklarimizni kuchaytirishga hammasiga qaratib, birgalikda ish olsak, o'sha ota-ona ham bar sekinasida bar bizan tizimiga tushib, baribir biz bilan bir qatorga turib oladi. U uchun hamma joyda biz birgalikda ota-ona bilan birga, mahalla bilan, mana shu yettitalik bilan, o'sha sektor rahbarlari bilan birgalikda ishlashimiz kerak. Hozir mana vazirlik ham tinimsiz yordam berib kelishmoqda. Mana bu yilda mana shu chet el o'qituvchilari kelib, bizada o'sha xorijiy til bo'yicha dars berishlari bizga juda ham jarayonga yoqdi. Bolalarimiz tinimsiz o'sha xorijiy o'qituvchining ketida yurishibdi. Bolalarimiz o'sha til o'rganishga, demak, qiziqishi bor. Yana ham shuni eshitib, hattoki xorijiy til o'qituvchilarimiz ham baribir Jamoliddinga ozgina sergak tortishdi. Oldin masalan, biz til bilmagan odam bilmaysiz-ku nima gapirayotgani. Ular baribir til bilgan odam kelganiga o'zimizda ishlashni boshladi. Siz ishlashni boshladi. Bitta narsa, ota-ona sifatida ta'lim bilan tarbiya chegarasini bilishimiz kerak. Ya'ni bu tarbiya ming nima qilsangiz ham tarbiyani ota-ona uyida berish kerak. Ta'limni ustoz berish kerak. Shunda ana uyg'unlik bo'lsa davom etadi. Ana bolalarga shunday-ku, doim uni anaqasi birinchi qahramonlari bu ota-onasi. Keyinchalik maktabda ham o'sha aynan shu hozir mana shu taklifni o'zim bermoqchiman, ya'ni bir shu narsa endi mumkin qilinayotgandir yoki bir taklif bo'lar shu har bitta maktabda o'zida bir tahlil qilinsa, agar o'sha maktabni qahramoni bor. Hozir o'sha inson qaysi davlat xizmatida kattaroq lavozimda, yo sportchi, yo san'atkor, yo qaysidir soha vakili O'zbekistonning bayrog'ini ko'targan insondir, juda bir katta mavqega insondir. Shunday insonlarni bir tahlil qilib o'ylaymanki, bir uchrashuvlar tashkil qilib turish kerak. Mana shu maktabda shunday bir insonlar yoki undan tashqari mana Milliy gvardiya
Sen ham o'tirishibdi, adashmasam, ko'p endi faqat bokschilarmi yoki qolgan sportchilarmi, ko'p sportchilar Milliy gvardiya. Albatta. Tarkibida. O'shalar bilan maktablar aytildi, bitta Milliy gvardiya, beshta maktab birida ularga bir taklif bilan chiqilsa, o'sha hududdagi sportchilar, shaxmatga e'tibor, o'shanaqa insonlarni olib kelib, qandaydir uchrashuvlar, anaqadir o'sha suhbat, erkin suhbat, bolalarni o'zini qoldirib, anu bevosita savol javob qilib, qanday erishdi, nima qildi, shu orqali ham qanaqadir har bitta maktabda status qilish kerakda, eng yaxshi o'qiydiganlar bor, hozir ham bo'lsa kerak, doskalar, faxr, maktab faxrlari bor. O'sha insonlar bilan uchrashuv qilish kerakmiş. Mana vatanparvarlik tadbirlarini Milliy gvardiya organlari tomonidan amalga oshiriladi deganda, biz dastur ishlab chiqyapmiz. Albatta, bu har bitta sektor rahbari, har bitta tuman hokimlari va o'sha maktabda tahsil olgan, hozirda siz aytgandek juda ham katta yutuqlarga erishgan, jamiyatda o'rin topgan shaxslar bilan uchrashuvlarni albatta tashkil etiladi. Shu bilan birga maktablarda hozir juda ham ko'p maktablarimizda sport bilan shug'ullanishga sharoitlarimiz juda ham yaxshi. O'tlarda sport seksiyalarini ko'paytirish va repetitorlikni ham mana maktabga ko'proq jalb qilish, to'garaklarni sifatini oshirish bo'yicha vatanparvarlik tadbirlarini birgalikda mana shu o'tkazishda biz maktab bilan juda ham ko'p ishni rejalashtirib olganmiz. Boya mana yana aytib o'tirdi, hozirgi bolalarda liderlikka harakat deyilyapti. Liderlikka harakat bu juda ham yaxshi narsa. Agar bitta bola, lider bo'laman deb harakat qiladigan bo'lsa, bu juda ham bizning yutug'imiz. Faqatgina uni noto'g'ri yo'ldan to'g'irlab, biz to'g'ri yo'lga soladigan bo'lsak, kelgusida albatta u qaysidir tashkilotda, qaysidir sohada lider bo'lib yetishadi. Mana biz birgalikda shu narsani amalga oshirishimiz kerak. Faqatgina ota-onalarimiz hozir bizni tushunib yetishligi kerak, maktabga bolani ta'minlab berish. Qachonki biz maktabga bolani to'liq ta'minlasak, keyin ular bilan mana shu narsadagi yetisha olamiz. Hozir agar biz kim javobgar qiladi? Men maktabga yubormasam, meni javobgar qiladimi? Kiyim kiyib yurmagani uchun uni javobgar qiladimi degan masalalarga to'xtalib o'tirsak, unda vaqt yo'qotib qo'yamiz. Mana vaqt yo'qotib qo'yamiz. Albatta, ota-onalar ta'lim muassasalaridagi faoliyat olib borayotgan ustozlarni hurmat qilish kerak va farzandini o'shanga ishonib topshirish kerak. U yerda Milliy gvardiya, mahalla yetkiligi va ta'lim vazirligi bilan birgalikda shu bolani biz yetuk kadr qilib birgalikda yetkazib chiqaramiz. Bunga ota-onalarni ham albatta o'rni katta. Ha, mana o'tgan yili maktabgacha maktab ta'lim vazirligi tomonidan nuroniy jamg'armasi bilan birgalikda 28,047 nuroniylarni respublikamizdagi barcha maktablarga misol o'sha borib, bolalar bilan uchrashib, hayot yo'li yoki boshqa haligi nima chiqqan nuroniylarimiz. Ana o'shalar bilan birgalikda ish olib borildi. Yaqindagina mana Respublika mahallalar uyushmasida bo'lib o'tgan yig'ilishda ham xuddi mana shu narsani hozir o'sha mahalla yettiligi bilan birgalikda, mahallalar uyushmasi bilan birgalikda bir dastur qilyapmiz. O'sha har bitta mahalladagi siz aytganday o'sha taniqli yozuvchi bo'ladimi yoki shoir bo'ladimi, hunarmand bo'ladimi yoki ichki ishlarda ishlab bugungi kunda nafaqata bo'lgan bo'ladilarmi, boshqa nimalarmi yoki usta shogird an'anasi asosida o'sha mahalladagi hunarmandlarni maktabga kelib bolalarga hunar o'rgatish yoki agarda shoir yoki yozuvchi yoki nima bo'lsa-da kelib shular bilan suhbat o'tkazib bugungi kunda ularni haligi o'sha iqtidorini haligi ko'tarish degan masalalarni ham mana hozir bugungi kunda shu masala bo'yicha bir hujjat ishlab chiqilyapti. Birgalikda har bitta ta'lim muassasasiga nomlari bilan birgalikda shularni jalb qilish mana hozir amalga oshiriladi. Ta'lim bu cheksiz. Cheksiz. Ya'ni uni ustida ko'p gapirish mumkin, unda qilinadigan ishlar ko'p, qilingan ishlar ko'p. Endi faqat shu hamma shu bir yoqadan bosh chiqarib deydi. Ya'ni bu degani faqat masalan maktab, ta'lim, mana hamma yig'ilgan mutaxassislarga va'da emas, ya'ni ota-onalar hamma shunga yo'nalishga e'tibor bersak, ya'ni bolalarni har birini shu to'g'ri yo'lga, ya'ni yo'naltirish lider bo'ladimi o'sha bu boshqa aytganingizdek boshqa taraflar yomonlik tomonidan liderlikni yaxshi taraflikka yo'naltirish kerak. Sport bo'lsa sport, o'qish bo'lsa o'qishga. Shunda endi yakun yasaydigan bo'lsak, yoshlarimizga ma'naviyat
o nima deydi, eng asosiy narsa ekanligini tushuntira olishimiz kerak. O'qimishli, ma'naviyatli inson hayotda eng baxtli inson bo'lishi aniq. Shu narsani biz yoshlarga tushuntirishimiz kerak. Bu uchun faqat kitob o'qib, ilm olish kerak. Bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Mana shu har bir qilayotgan harakatlarimiz bu kelajagimiz bo'lgan bolalarni hayotda yaxshi o'rin tutishi, yaxshi yo'lga o'sha yo'naltirish nuqtai nazaridan qilinayotgan narsa. Bu ishga agarda o'sha jamoatchilik bilan ota-onalarimiz bizlarga ko'mak berishmasa agar bu og'ir kechishi aniq. Shuning uchun ota-onalardan iltimos qilardim. Mana shu ishlarga, misol ta'limga, ta'lim xodimlariga ishonib, mana Milliy gvardiyani xodimlariga ishonib, bolalaringizni taqdirini kelajakka yaxshi bo'lish nuqtai nazaridan birlariga yordam bersalar yaxshi bo'lardi. Bolalar kelajagimiz. Albatta ota-onalar ham shuni to'liq tushunib yetish kerak va bizni farzandlarni tarbiyalashda ota-onalarga nima qo'limizdan kelsa hamma ko'makki beramiz. Faqatgina bu narsaga birgalikda erishamiz. Chunki vatanimizning kelajagi ular yoshlarimizni qo'lida. Bizani qariganimizda ona opam aytib o'tdilar. Qariganimizda yaxshi yashashimiz uchun hozir bolalarga e'tibor qaratishimiz kerak va yaxshi tarbiyalashimiz kerak. Tartib bo'lgan joyda albatta taraqqiyot bo'ladi. Shuning uchun o'ylaymanki, mana bu qilinayotgan sa'y-harakatlarimiz, bu qilinayotgan ishlarimizni pirovard maqsadi mana yuqoridagi ekspertlarimiz aytgandek farzandlarimizni yetuk shaxs, inson qilib tarbiyalash maqsadimiz shu. Shuning uchun bugungi kunda dunyoda shunaqangi davlatlar bor, boshlang'ich ta'limga pul topib berilmayapti. Bizning davlatimizda esa 11 yillik majburiy mana shu ta'lim bepul amalga oshirilyapti. Qanchadan qancha sharoitlar yaratib berilyapti davlatimiz tomonidan. Albatta mana shu sharoitlardan, shu imkoniyatlardan bugungi kunda o'quvchilarimiz foydalanishi kerak. Umrini befoyda o'tkazmaslik kerak, bo'sh vaqtini befoyda o'tkazmaslik kerak va bunda eng birinchi navbatda men o'zim mana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalar, qarovsiz, nazoratsiz qolgan bolalar bilan ishlash tajribamdan kelib chiqib aytamanki, juda ko'p nima oilaga borib taqaladi. Ildizi, muammoni ildizi bu oilaga borib taqaladi va agarda ota-onalarimizni farzandni tarbiyalash bilan bog'liq ota-onalik ko'nikmalari yuqori bo'lsa, ularga ko'proq mehr berilsa, o'shanda farzandlar oilada ko'rgan mehrini albatta o'sha ta'lim muassasasidagi berilayotgan nima bilan uyg'unlashib olib borilsa, menimcha ko'zlangan maqsadga erishamiz deb o'ylayman. Oxirida aytmoqchimizki, bu aynan endi bu podkastlarimizda hayotdan olamiz, hamma narsalarni o'sha ijtimoiy tarmoq bo'ladimi, o'zimiz o'rgangan muammolar bo'ladimi, o'sha muammolarni mana shunday mutaxassislar yig'ilib bevosita o'zimiz fikrini aytgan holda ularga to'g'ri tushuntirsak, hamma narsani shu aynan hozir bugungi mavzudan demoqchi, tarbiya va ta'limning uzviy bog'liqligi o'qituvchilarga ham oson emas. O'qituvchilar bu juda katta rahmat aytib qo'yishimiz kerak, chunki ko'p kishi ota-ona bizga kimni bolalar, nevaralar bor, 2-ta, 3-ta bolani sarishta qilishni o'zi qiyin, ular 30-ta, 40-ta bolani har bittasini bilim berish bilan birga ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatish bu katta narsa. Ularga rahmat deb qo'yish kerak va bu borada ota-onalardan aytadik, ota-ona sifatida to'g'ri tarbiya berib va o'sha ustoz, o'qituvchi, murabbiylarning qilayotgan xatti-harakat to'g'ri ekanligini tushuntirib, ular bilan bevosita hamohang birga olib borsa o'sha ta'lim tarbiya ishlari o'ylaymanki, har birta o'sha ota-onani o'zi orzusi bo'ladimi, kim nima niyat qilsa, bolalar bo'yicha o'z o'sha kelajakdagi orzusiga erishadi. Hammaga katta rahmat.